Parga, 1505-yil. Men Pargalik Yunon baliqchisi Manolis va Venetsiyalik Safiyaning zurriyoti. 10 yoshida yurtidan olib qochilgan Ibrohimman. Asl ismimni ham, uning ma'nosini ham yillar o'tib unutdim. Unutmoq erkinlik. Yo'qsa tug'ilganingda isming qo'yilgan til, ilk qadamingni tashlagan zamin seni qo'yib yubormaydi. Hukmdorim, uxlashga kirib ketdingiz deb o'ylagandim. Uxlashdan oldin toza havoga chiqay dedim. Senga nima bo'ldi? Biror narsa kerak emasmi? Himmatingizni cheki yo'q, sultonim. Axir bugun meni yuksak martabaga loyiq deb topdingiz. Boshim osmon. Senga bir muhim topshirig'im bor. Amringiz bosh ustiga. Nihoyat oila quradigan payting kelmadimikin? Axir oilam bor-ku. Nahotki menga aytmasdan oila qur deymi? Bir paytlar meni inim degandingiz. Yoki endi boshqacha bo'ladimi? Inim bo'lganda senday bo'lishini xohlardim.